Assalomu alaykum do'stlar. Barcha turdagi mahsulotlarimizga chegirma e'lon qildim. Soch soqol chiqaradigan mahsulotlar qanday mahsulot bo'ladi deydi. Biz ularga mana bunaqa minoxidil mahsulotlarni tavsiya etamiz. Bir oy davomida 7 kg'dan 10 kg'cha vis olishga yordam beradigan mahsulotimiz Samyol mahsulotimiz bo'ladi. Hindiston davlatida ishlab chiqarilgan pigmentli mahsulotlarni tavsiya etamiz. Og'dog'dan 100%gacha xalos bo'lishingiz mumkin. Sport ozuqalari, muskul va mushak chiqarishga vis olishga yordam beradi. Bizda mana bunaqa ozdiruvchi mahsulotlarimiz, kecha qurtin davolashga mana bunaqa misr ishlab chiqarilgan erkaklarda jinsiy aloq vaqtini cho'zib beradigan tabletkalar sof savdo internet markazidan do'konlarga tashrif buyuring. Moskvada metro avtozavodga, Sankt-Peterburgda seminar qulash, через pochta orqali ham yetkazib beradi. Assalomu alaykum aziz muxlis. Rossiya Odessa va Xarkovga dron hujumi uyushtirdi. Kechasi Rossiya qo'shinlari Ukrainaning Odessa va Xarkov viloyatlariga uchuvchisiz samolyotlardan zarbalar berdi. Bu haqida viloyatlar rahbariyatlari o'zlarining ijtimoiy tarmoqlar sahifalarida ma'lum qildi. Odessa viloyati harbiy boshqarmasi rahbari Oleg Kuperning Telegram kanalida yozishicha, dron hujumi oqibatida 2 kishi halok bo'lgan, yana 7 kishi, jumladan 3 yashar bola va homilador ayol jarohatlangan. Hujum oqibatida 18 xonadonli ko'p qavatli uyning kirish qismi vayron bo'lgan. Qutqaruv ishlari davom etmoqda. Politsiya ma'lumotlariga ko'ra, mazkur uyda yashovchi 7 nafar shaxs bilan haligacha aloqa yo'q. Odessa meri Genadiy Truxanin so'zlariga ko'ra, dron hujumi oqibatida ko'p qavatli turar joy binolariga zarar yetgan. Bundan tashqari, kommunal tarmoqlar va qozonxona shikastlangan. Yaqin atrofdagi uylar isitilishdan uzilgan. Bu aholi zich joylashgan hudud, bu shunchaki dahshatli. Voqea joyida qutqaruvchilar va favqulodda xizmatlar ishlamoqda. Vayronalar tozalanmoqda, deb yozdi Truxanov. Xarkovda esa kamikatsiya dronning hujumi oqibatida 2 mashina yonib ketgan. Xarkov viloyatining Veliki Buri qishlog'ida shahid tipidagi hujumchi dron xususiy turar joy binosiga borib urilgan. Oqibatida 70 yoshli erkak halok bo'lgan. Uning uyi ham butunlay vayron bo'lgan.